Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalidan. Men Islom Sardor, hurmatli tomoshabinlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga keldik. Qo'y purishlari bir hamma joyda bilsangiz, hali duosi ketadi shekilli-da qandaydir. Sochi Saroy qishlog'i faqat qo'ychilik bilan shug'ullanib, aksariyat 99% desak ham bo'laveradi. Hop, demak, bu yerda mana qo'zi-qo'chqonlar Tojikistondan keltirilganlar ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari yana 7 ta bor deyaptilar. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqsangiz, uni ham tashlab beramiz. Uni 2 million 700 ming, 2 million 800 atrofida aytishdi. Agar ishak qo'y, ya'ni ikki tish qo'y so'raganlarga va undan tashqari mana sizlarga hozir videoning davomida juni olingan, agregat qilingan tayyor qo'zi-qo'chqonlar ko'rsatamiz. Narxi bilan kattalari yoki kichkinalari sizga qaysi birini puli to'g'ri keladigan bo'lsa, demak, mana olishingiz mumkin bo'ladi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, bemalol ko'rib, yoqib, haliga bo'lsa biz mana o'zimiz sizlarga taklif qilyapmiz. Uyog'i sizdan, a? Har kuni 100-150 ta keladi. Demak, mana 100-150 ta qo'ylarni olmoqchi bo'lganlarga birinchi qo'ldan optim joydan olinglar mana. Hurmatli tomoshabinlar, Tojikistondan keltirilgan qo'zi-qo'chqonlar yana kelibdi mana Namangandamiz hozir. Sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz hozir bu yerda 45 ta. Bu kattalari, hozir kichintoylari ham bor, unga ham narxlari chicha arzonroqlari ham bor. Bular hammasi qo'chqor, qo'zi-qo'chqonlar. Erta bahorga, Shodir aka. Erta bahorga qo'zi-qo'chqonlar mana. Qiziqqanlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Jami bo'lib 45 ta. Bular hozir kelib mana junlari olinib, agregat bo'lib tayyor qilindi. E'tiborligi uchun normal. Misol uchun qo'ylarning holati o'ziga yarasha mana. Eng samiga avnisi bu yerda qo'ylarni mana novchaligi qolganlardan ajrab turibdi. Mana erta bahori qo'zi-qo'chqonlarni oyoq qo'llari uzun, anchagina yaxshiligi. Demak, bularda Shodiyor aka optimiga necha pullarga gaplashamiz aka? Bularda 18.5 dan. Bo'ladigan qilib aytavering. 18 dan qilib berasiz. 18 dan qilib berasiz. Bo'ladigan mana bozorda ham o'zlaring ko'rib turibsizlar. 18.5 dan deyshyapti, lekin 18 dan qilib beraveraman deyaptilar. Mana agar aloqaga optimiga 45 daga chiqiladigan bo'lsa 1 800 dan gaplashaveramiz deyaptilar. Qaytaring. Oho, qo'ylar qayerga ketyapsizlar, quray-quray qilib. Ha, donagachi tanlab olish kerak aka. Donaga 2 milliondan. 2 milliondan? 2 milliondan kelishaveramiz, a? Kelishamiz. Gap yo'q. Demak, 2 milliondan kelishib mana oho. Demak, mana 2 milliondan kelishaveramiz. Bu yog'iga o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Nima, u bunasi yeb qo'ydimi? Qo'chqon bu yerda anaqasi yo'q-a, nima deydi? Mayagini olingani. Pichmasi, ha? Pichmasi bor. Pichma ham bor. Pichma ham bor. Pichma ham shuning orqasida ichida ketaveradimi? Ketaveradi, ha. Ketaveradi, pichmalar ham. Xo'p, pichmani ko'pchilik so'radi, nima uchun pichma qilinadi? Sababi pichma qilinishidan bir-biriga o'xshamasligidan, enasiga, enasiga, misol uchun bu bilan teng tug'ilgan partiyadagi singillariga oshib qo'ymasligi uchun pichma qilinadi va qo'y oshmagandan keyin obязательно bu pichma oldinlardan bo'lib kelgan va qo'y yaxshi et olish uchun, yaxshi semirishi uchun shuning uchun pichma qilinadi. Endi qo'chqon mana shu pichma ekan, shu ikkita kakrasa yonmoya. Mana bu pichma ekan, mana eti misol uchun bari boshqacha bo'ladi, pichmaniki boshqacharoq bo'ladi. Mayagidan qandaydir tomirni kesib qo'yadimi? Yo'q. Ha. Tashqaridan. Mayak top tashlaydi. Mayak top tashlaydi. Mayak top tashlar ekan demak mana. Xo'p, qolganlari mana o'sha qo'chqon uyog'iga misol uchun har tomonlama qo'chqonlari ishlayveradi, lekin qolganlari misol uchun mana pichma o'rnida boqsangiz bo'laveradi. Eti zo'r bo'ladi. Shu. Birinchi qo'l mana birinchi qo'ldan olasiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Bizga odam ustidan foydalanuvchilarga ham mana bular sotishyapti. Arzon-arzonda, gap yo'q. Hozir kichkintoylarni ham ko'rsatamiz. Ularning narxi sal yengilroq. Ularni ham bir ko'rasiz. Agar sizga bu variant yoqadigan bo'lsa, bundan olishingiz mumkin. U variant yoqadigan bo'lsa, undan olishingiz mumkin. Hozir kichkinalarni ko'rsatishdan avval biz hozir bittasini shuni ushlaymiz-da, tortib ko'ramiz. Sizlarda necha kilo bular? Eng kichkinasi, eng kattasi, o'rtacha. Hozir tortamiz, bilamiz. Mana, demak, tarasiga tarangizni chiqaring.
Aşağıya koyuyorum. Bunlar kim? Onlar kim? O zistler ayız çıkar o anda. Bunlar da bana tartışıyorlar üstünde bulardı. Hop, taranı basın. 69 kilo. 69 kilo. Taranı kaç kilo? Tane basın, tane, tane. Boldu, çıkın. Bana 69 kilo hazır tara çıkıp gittin ama minus durup gördü lan ya. Hani indi hazır ap gelin aşağıda. Tırı güvesi ge 40 bin sonra tartıyor orası lan ma bağı da kızık kalla ki 40 bin de. 50 1 kiloyu 300 gördü yaptı. 50 1 kiloyu 300. Demek orta sredine yetedigen bulsak 50 kilo soplaganımızda hem küçükken sökette ise. Ne primer? Doğru mu? Hani en küçükini tort yaptı sadece. En küçükini tortup görmemiz. Tara uşa uşa çıkıp durup değil mi ana? Hani 46 kilo, 47, 46 oyunu yaptı. 47 kilo mu? 46 kilo, 900 bu mahçı. 46 kilo 900. Yani ki bana 47 kilo. Ne primer olurasız 50 kilo ortası sredniga to'xtaradi duras kamida. Hozir bunday hisoblaydigan bo'lsa 40 ming so'mda 50 kiloga olinadigan bo'lsa 2 million so'mdan olib ketib qoladi. Optimga 1 million 800 dan bo'lsa yaxshi tushyapti ekan. Xatorlar ketadi. Hurmatli tomoshabinlar, yaxshi tushyapti ekan narxi. Demak, mana endi kichkina parchalarni ko'rsatamiz sizlarga. Voy! Hozir bularni podrobni ko'rsatishga. Voh, shoqi bor ham bor ekan mana suzishadigani. So'raganlar bor edi, shoqi bor qo'chqanlardan ham ko'rsating deganlar. Mana shoqi bor bitta urug'lik. Bu ham yomon suzishadigandanmi aka? Yo'q, bular eslimi? Yo'q, eslimi? Suzish kerak edi. Qo'chqor janglari bo'ladi, anaqaga. Atak tarbiyalasa bo'ladi qo'l bilan, tars-tarsalik qilib. Bekerga aytmay, qo'y og'zidan cho'pak olmagan bola deydingmi? Jonova. Mana shoqi bor. Normallik ayti ham. U zotan shunday-da. Bunlar neç bildiğin şadiyar ki? Boladigen kılıp ettin, yapıştırıp magazin narx kılıp ki? Buladı mı? Ha. Neç de sana abi o pişi? Sana 25'te. 25'te. Aha. 14 yarımdan kıber abi. 14 yarımdan kıber oralı. Ya ağabey, çek geliştirin. 25'ten kıber abi. E tepe 14 25. Ha. 14 tepe tek. Merak etsin ki. Meylesi, hürmetiniz. Hemen sonra olamaz. Bana benim özüm, kuzum bile körüp durup ben. Bazar nakları bile hem de körüp salıştırışız mümkün. Tarazını, tarazını hangi tarazını? Neç kiloga to'xtayapti o'rtacha taxminingiz bo'yicha? Ushlang. Ushlang o'zingiz, ko'zingizga yoqqanini ushlang. Biz например chiqarib olaveramiz. Ozg'in novchasini ushladilar. Ozg'in novchasini. Qolganlari ham mana oyoq qo'llari zo'r. Normal holatda yebichiga garantiya. Xo'p, tara chiqib ketgan. 40 40 40 40 kilo 40 kilo ozg'in novchasi mana. Bitta kichkinasidan ushlang. O'zingizga yomon ko'rganingiz ushlang luboyini. A shoqi bor ushlangchi? Qani shoqi bor? Shoqi bor deymi? Ushlang yashini. Yashini ushlangchi, bitta tortaylikchi yashini. Hamma payg'ambarlar ham uyida qo'yib o'qgan aka. Bu 40 kilo. Yo'q, 40 kilo oshig'i bu. Yaxshilab ushlangda 40 kilo oshig'i bu. 41 kilo ko'ryapsizmi? Bu 41 kilo bu. Eng kichkinasi bitta ushlanganda. Tomog'ini bo'g'ib qo'ydingiz-da. Sonidan ushlang, sonini oldida. Ana endi ushlang. O'ttiz olti yarim kilo. Eng kichigi, eng kattasi necha chiqdi? 40? 1 kilo. Hop, 38 ga aylanaverar ekan. 40 dan hisoblaganingizda 38 ta 1 million 200 bu yoqdan 8 kilosini hisoblaganimizda xo'p 8 kilo 4 qancha bo'lardi? 15-20. 1 million 520. Olib sotarlar olib ketib foydalanishiga misol uchun o'zingiz ham guvoh bo'lsiz. Yana ozgina chiroyli qaravoradigan bo'lsangiz, bu yana yetadi. Endi bularni zo'r qilib Qurbon hayitigacha boqsangiz, ana shunda gumbalari osilib, bozorga olib chiqib, 3-4 millionlik qo'y qilib sotib olasiz. Kamida eng minimal darajasini hisoblayapsiz, 3-4 millionlik sotib olasiz.
Demek, mana sonra geldiler ki Tojikistondan. Oyoq qo'llari baquvvat, sog'lomligi zo'r, qo'zi-qo'chqorlar kepti. Tanlab olishlaring mumkin va krupniy partiyada oladiganlar ham aloqaga chiqa olasizlar bemalol.